Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Zebun Shahmedovaman. Psixolog, psixoterapevtman. Savollaringizga javob berishda davom etaman. Meni 3 yosh 8 oylik o'g'lim va 6 oylik chaqalog'im ham bor. Katta o'g'lim ukasiga juda ham kuyadi. Unga azob berib yig'latadi. Meni ham gapimga kirmaydi. Juda ko'p urishaman. O'zi shunga majbur qiladi. Dadasi ishdan juda ham kech keladi. Deyarli dadasini ko'rmaydi. Faqat dam olish kunlari ko'radi. Oilada bobosi va buvisi bilan birga yashaymiz. Ular juda erkalatishgan. Biz bolani ursak, ular bizdan xafa bo'lishadi. Buvisi yig'latmasang bo'ldi, nima desa aytganini qil deb aytadilar. Mana endi hech narsadan qaytara olmayapmiz. O'g'lim salga baqirib yig'laydi. Aytganini qildirishga harakat qiladi. Shunga nima qilishni bilmayapman. Iltimos, maslahat bering. Qanday munosabatda bo'lsam, bolamni tarbiyasi yaxshi bo'ladi. Javob uchun rahmat. Bilasizmi, hatto o'sha ongsiz hayvonlar ham bosh tanlashgan. Bo'rilarni boshi bo'ladi, bir to'da bo'lgan ilonlarni boshi bo'ladi, bir to'da bo'lib bir joydan ikkinchi joyga ketayotgan kiyiklarni boshi bo'ladi. A endi oilada bosh bo'lmasa nima bo'ladi? Sizlar oilangizda bosh yo'q. Ota bobo bilan buvi men boshman desa, ota men boshmasman ishdaman desa, onani bola behurmat qilsa nima bo'ladi? Ya'ni oilani boshi bo'lishi kerak. Bosh har doim ota bo'lishi kerak. Endi bobo bilan buvi esa otani bosh qilib saylagan saylovchi kattaroq, ammo bosh ota bo'lishi kerak. Ya'ni uyni qonun qoidalari, uydagi bo'layotgan voqealarga hisobot, ularni qanday bo'lishini bir mana shu qonun asosida yashash kerak degani bu ota qiladi. Endi sizda 3 yoshi 8 oylik o'g'lingiz bor ekan, 3 yoshda 3 yoshlik krizisi bo'ladi. Bu krizis bola qaysar bo'lib qoladi. Nima gap gapirsa yo'qdan boshlaydi. Choy ichkisi kelib turibdi. Choy desa yo'chmayman dedi. Uxla, uxlab qolyapti bola. Uxlab qolyapsan, yur joyingga yotqizaman desangiz, o'zi ko'zi yumilib qolyapti. Yo'q, yotmayman dedi. Ya'ni 3 yoshlik krizisda bola yo'q deyishni o'rganadi. Ammo bu joyda krizis emas, krizisdan tashqari oiladagi nima deydi, bosh yo'qligi muammosi bor bitta. Ya'ni bola biladiki, agar bu bilan boboga qasarlik qilsa, siz kuchingiz yetmasligini biladi. Ota yo'qligini, ota nima deydi, bu boshqaruv sistemasida nima deydi, ishtirok qilmasligini bola biladi. Ya'ni siz psixolog aytdi deysizmi, nima deysiz, men bilmadim. Lekin ularga tushuntirib aytdingki, Zemizopa o'sha psixolog sifatida tushuntirdilar. Ya'ni oilani qonun qoidasi bo'lish kerak ekan. Bola otaga bo'ysunish kerak ekan. Otaga nima deb bo'ysunish kerak desa, ota uyda paydo qilgan qonunlarga bo'ysunish kerak ekan. Nima bo'lsa ham jim qil, nima bo'lsa ham bunga xo'pdi deyish bu tarbiyasizlik va onani mensimaslikka olib keladi degan bir nima deydi, aytib o'tishingiz kerak ularga. Qanaqa qilib aytasiz? Avval meni gaplarimni qog'ozga yozing. Keyin o'sha men bolamda ko'p qaysarligi haqida psixologga nima savol yozganda, men bunaqa javob beribdilar, o'qib eshittirsam maylimi deb ularga ayting. Va albatta to'g'ri yo'lda bo'ladiki, oila qachonki oilani ustuni mana aytganim bo'ladi degan narsa ota bo'lsa, bu bilan bobo nima deyish kerak? Otang qanday qonun uyda paydo qildi, o'shanga bo'ysun deb o'rgatish kerak. Va onaga ham aytish kerak, otasini uyda paydo qilgan qonuniga bolangiz bo'ysunyaptimi? Bo'ysunish kerak deb bobo bilan buvi oiladagi qonunni hurmat qilishiga, unga kelin ham hamma bo'ysunishiga bir nima deydi, hissa qo'shishlari kerak. Shunda oilada otani hurmat qiladigan, bobo bilan buvini hurmat qiladigan, onani ham o'z o'rni borligiga, onani behurmat qilish mumkin emasligiga va bolani hamma aytgani bo'lavermasligi, ya'ni noto'g'ri qilib, noto'g'ri narsaga yig'lasa ham xo'p deyish deydigan
ekan deb bola katta bo'lmaslik kerak. Buning uchun siz avvalo Alloh aytgan niyatingga yarasha degan mana shu niyat bilan ularga yaxshi niyat bilan mana shu aytganlarimni o'qib eshittirsangiz, o'ylaymanki oilangizda isloh paydo bo'ladi. 3 yoshlik kredit o'tib ketadi. O'tib ketishi uchun u yo'q deganda siz nima, xo'p deb keyin to'g'risi narsani aytaverishingiz kerak va bolaga juda ko'p ertak aytib berishingiz kerak. Bor ekanda yo'q ekan, och ekanda to'q ekan, ayiq polvonlar oilasi bor ekan, ayiq polvonlar oilasini boshlig'i ota ekan. Ota qanaqa qilib oilani boshqarar ekan? Ota uyda hukmronlik qilar ekan. Uyda yolg'onchilik bo'lmasin, dasturxon toza bo'lsin, bolalarim bir-biriga qattiq gapirmasin deb ota oilani boshqarar ekan. Uyda ayiq polvonlar uyida bobo bilan buvi bor ekan. Bobo bilan buvi ham oilani otasini aytgani boshqaradi deyishar ekan. Va o'sha ota bir kuni deb bolangizga ayting, nima qipti deng. Kim bola biron narsani gapirib beradi. Shunaqa qilib ikki kishi aytiladigan ertak paydo qilib, oxirida bola ichidagilarni aytib bergandan keyin onasi shunda nima qipti ayiq polvonni onasi. Keyin o'shanda bola qanaqa to'g'ri ish qipti? Qanaqa bola noto'g'ri ish qilib qo'yibdi deb ertakni ichida savol javob qiling va bu sizni oilangiz emas. Ayiq polvonlar oilasi deganingizda bola o'zining ichidagini aytib beradi. Bunda ertak aytayotganda bola o'zining ichidagilarni ertak sifatida aytib berayotganda kulvarish mumkin emas. Faqatgina fikr bildirish. Endi bu ayiq polvonlar oilasiga nima deyishni maslahat beramiz? O'sha paytda yig'lagan ukasiga nima deb maslahat beramiz deb bolani o'zini munosabatini paydo qiling.